Endi teng yoqli uchburchak bilan tanishamiz. Teng yoqli uchburchak. Va avval teng yoqli uchburchak to'g'risida nimalar bilamiz? Biroz ma'lumot berib o'tamiz. Agar uchburchakning ikkita yon tomoni teng bo'lsa, u teng yoqli uchburchak bo'ladi. Agar uchburchak teng yoqli bo'lsa, birinchidan uning asosidagi burchaklari teng bo'ladi. Bu burchak bu burchakka teng bo'ladi. İkincidan uning uchidan tushirilgan balandligi asosiga tushirilgan balandligi ham mediana bo'ladi. Ya'ni mediana degani qarshisidagi tomonni teng ikkiga bo'ladi. Mana bu kesma bu kesmaga teng bo'ladi. Demak, ikincisi uchidan tushirilgan asosga tushirilgan balandlik mediana bo'ladi. Uchinchisi uchidan tushirilgan balandlik bisektrisa ham bo'ladi. Bisektrisa degani mana bu burchaklarni ham teng ikkiga bo'ladi. Mana bu burchakni teng ikkiga bo'ladi. Ya'ni mana bu ikkita kichik burchak teng bo'ladi bir-biriga. Demak, teng yoqli uchburchakda balandlik bisektrisa ham bo'ladi. Keyingisi. Teng yoqli uchburchakda agar teng ikkita yon tomoni teng bo'lsa, u holda uni bisektrisasi mediana bo'ladi. Ya'ni mana bu kesma bu kesmaga teng bo'ladi. Bu tasvirlarning teskarisi ham o'rinli. Agar bisektrisa mediana bo'lsa, ya'ni qarshisi tomonni teng ikkiga bo'lsa, u teng yoqli bo'ladi. Agar burchaklar teng bo'lsa, uchburchak teng yoqli bo'ladi. Agar balandlik mediana bo'lsa, ya'ni balandlik mana bu tomonni teng ikkiga bo'lsa, u holda uchburchak teng yoqli bo'ladi. Agar balandlik bisektrisa bilan ustma-ust tushsa, teng yoqli bo'ladi. Demak, shu tasvirlardan foydalanamiz. Endi masalalarni quyidagi masalalarni ko'ramiz. Birinchi masala. Mana bizda chizmada uchburchak berilgan. Uchburchakning bir tomoni 20 ga teng. Xo'p, mana bu yerdan balandlik tushirilibdi yon tomonga. Mana balandlik perpendikularlik belgisini ko'rib turibmiz. Bundan tashqari bu balandlik bu tomonni teng 2 ga bo'lyapti. Mana ikkita bir xil belgi qo'yilgan teng 2 ga bo'lyapti. Mana bu x, mana bu tomonni toping. Topamiz. Bu yerdan ko'rinib turibdiki, balandlik mediana bo'lyapti. Balandlik mediana bo'lyapti. Chunki balandlik mana bu tomonni teng 2 ga bo'lyapti. Demak, agar balandlik mediana bo'lsa, bu uchburchak teng yoqli bo'ladi. Demak, mana bu tomon bu tomonga teng bo'ladi. Demak, x teng 20 ga. Javob x teng 20. Ikkinchi masala. Mana bu uchburchakni qaraymiz. Bu yerda nimalar berilgan? Xo'p, bitta burchagi 62 gradus ekan. Mana bu yerdan balandlik tushirilibdi yon tomonga. Chunki mana perpendikularlik belgisi turibdi. Bundan tashqari bu balandlik bisektrisa bo'lar ekan. Chunki mana bu yerdagi quyidagi ikkita burchak bir-biriga teng. Bu burchak bu burchakka teng. Demak, bisektrisa ham bo'lyapti. Mana bu burchakni toping. Yuqorida aytib o'tdik, agar balandlik bisektrisa bo'ladigan bo'lsa, u holda bu uchburchak teng yoqli bo'ladi. Demak, mana bu kesma bu kesmaga teng ekan. Bu burchak 62 gradus bo'lsa, u holda bu burchak ham 62 gradus bo'ladi. Javob x teng 62 gradus. Keyingi uchburchakka o'tamiz. Mana uchburchakni ko'rib chiqaylik. Bu yerda bitta tomoni 18 ga teng. Yaxshi. Mana bu yerdan kesma o'tkazilibdi. Bu mediana ekan. Chunki bu kesma bu kesmaga teng. Mana belgilarni ko'rib turibmiz. Mediana. Bundan tashqari bu kesma bisektrisa ham ekan. Chunki mana bu burchak bu burchakka teng, bir xil belgi bilan belgilangan. Demak, mana bu kesma ham mediana bu kesmalar teng, ham bisektrisa mana bu burchaklar teng. Demak, mediana bisektrisa bilan ustma-ust tushsa, u holda uchburchak teng yoqli bo'ladi. Bu kesma bu kesmaga teng. Demak, x teng 18 ga. Demak, bu masalalarda biz avval
üç burchagining teng yoqli ekanligini asoslashimiz kerak va keyin noma'lumni topishimiz kerak. 4-masala. Mana bu üç burchagini qaraylik. Va mana üç burchak. Mana bu uchidan perpendikulyar tushirilibdi. Balandlik tushirilibdi. Va balandlik qarshisidagi tomonni teng 2 ga bo'layapti. Chunki mana bu kesma bu kesmaga teng. Chunki bir xil belgi qo'yilgan. Bu kesma bu kesmaga teng. Mana bu burchak 58 gradus ekan. X burchagini toping. Xo'p, topamiz. Agar mana bu kesma bu kesmaga teng bo'lsa, u holda balandlik mediana bo'lyapti. Balandlik mediana bo'lsa, u holda bu uch burchak teng yoqli uch burchak ekan. Mana bu tomon bu tomonga teng ekan. Agar uch burchak teng yoqli bo'lsa, bu ikkita tomon teng bo'lsa, ularning qarshisidagi burchaklar ham teng bo'ladi. Mana bu alfa desek, bu burchak ham alfa bo'ladi. Teng bo'ladi. Va mana bu burchak 58 gradus. Bu uch burchakning tashqi burchagi bo'lyapti. Mana bu uchidagi tashqi burchagi. Uch burchakning tashqi burchagi o'ziga qo'shni bo'lmagan ikkita burchak yig'indisiga teng. Demak, alfa qo'shuv alfa 58 gradusga teng. Demak, 2 alfa 58 gradus. Bu yerda alfa 29 gradus ekanini topamiz. Demak, mana bu burchaklar 29 gradus ekan. Endi mana bu uch burchakdan bu to'g'ri burchakdagi uch burchak biz x ni topamiz. Alfa berilgan 29 gradus, x ni topamiz. U holda x teng 90 gradus minus alfa, ya'ni 90 gradus minus 29 gradus. Bu teng 61 gradus bo'ladi. Shunday qilib javob x teng 61 gradus. Xo'p, keyingi masalaga o'tamiz. 5-masala. Yana uch burchakni qaraymiz. Mana bu uch burchakni ikkita tomoni berilgan 10 11 ga teng. İkita burçagi berilgan, ular teng 70 gradusda. Mana bu tomonni toping, 3-chi tomonni toping. Xo'p, topamiz buni. Agar uch burchakning ikkita burchagi teng bo'lsa, u holda uch burchak teng yoqli bo'ladi. Mana bu ikkita burchaklari teng, bu burchaklar qarshisidagi tomonlar ham teng bo'ladi. 70 gradus qarshisida 11, bu 70 ga qarshisida x turibdi. Demak, x 11 ga teng. Javob bu tomon 11 ga teng. Va nihoyat 6-masala. Yana uch burchakni qaraymiz. Bu yerda ikkita tomoni berilgan. Mana bu tomon, mana bu tomon har ikkalasi 20 ga teng. Mana bu kesma 12 ga teng. Bu yerda kesma chiqarilgan. Bu kesma bisektrisa ekan. Bu burchak bu burchakka teng. Mana bir xil belgi qo'yilgan. Demak, bisektrisa o'tkazilgan. Mana bu kesmani toping. Umuman olganda bisektrisa qarshisidagi tomonni teng 2 ga bo'lmaydi. Shuning uchun hozir birdaniga x teng 12 ga deb ayta olmaymiz. Buni asoslashimiz kerak. Xo'p, agar uch burchagining ikkita tomoni teng bo'lsa, u teng yoqli uch burchak bo'ladi. Teng yoqli bo'lsa, u holda mana shu uchdan chiquvchi bisektrisa ham mediana ham bo'ladi. Teng yoqli uch burchakda mana shu uchdan chiquvchi bisektrisa mediana bo'ladi. Ya'ni bu ikkita kesma bir-biriga teng bo'ladi. Demak, x teng 12 ga. Shunday qilib javob x teng 12 ga.